Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'da, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. O muhterem cemaat, bugünkü dersimiz tabi'inlerine, seyirlerden biri. Urve İbn Zübeyr rahmetullahi aleyhi hakkı da buladı. Küllerini biri de Kâbetullah'da Rukun-ül Yamani'ni aldı da Tört yigit cemlenip kalıştı. Mekke'nin seyyidlerini, ferzentleri. Ba abru, ba nesab yigitler. Mekke'nin en aldı yigitleri. Bunlar da üç tersi, iki ülke. Abdullah ibn Zübeyr, Mus'ab ibn Zübeyr, Urvet ibn Zübeyr. Zübeyr ibn Avvam, raziyallahu anhu da oğulları. Törtüncüleri, Abdülmelik ibn Mervan, rahmetullahi aleyh. Bu tört ele yigit aşına cem buluşup dost, Kâbetullah'ını aldı da bir arzu ümidlerimizi eyteylik deyişti. Şimdi birileri, Abdullah ibn Zübeyr eyttiler ki, ''Min şu Hicaz'ını valisi bosam deyimən, hakimi bosam deyimən'' dedi. Hicaz bu Arab cezirəsinin şu cənub tamamları, hazır ki Mekke, Medine tamamlarını Hicaz tamamlar deyilər. Hicaz yurtlariga vali bo'lsam men, hokim bo'lsam deyman dedi. Ukasi Mus'ab aytdiki, men Kufa, Basra o'sha paytlarda yangi fath qilingan Iroq yurtlarini nazar tutib, shu yurtlarga hokim bo'lsam deyman dedi. Abdulmalik ibn Marwan aytdiki, agarda sizlar shu valilik bilan kifoyalansangiz, men bu bilan kifoyalanmayman dedi. Men bütün dünyaya hakim bosam deyman dedi. Mu'minlerin halifesi bosam deyman dedi. Şimdi üçelesi Urvaya karab, siz nimani xohlaysiz deyişti. Nimani arzu qilasiz? Bu kişi aytdilar ki, sonra gelleriz, arzu ümit qilganlaringiz o'zingizga buyursun, o'zlaringizga buyursun. Men olim bo'lishni xohlayman dedi. Men oxiratni xohlayman dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meroslariga egador bo'lib, onu mu'minlerge tarqatishlikni xohlayman dedi. Şimdi dualar müstecab bo'ladigan joyda o'tirishib qilingan umidlaridir. Alloh taolo bu tört ele yigitni hammasini duosini icabat etti. Abdullah ibn Zübeyr yani tarixdan hammamizga ma'lum bo'lgandan keyin bu kişi Yazid ibn Muaviya xalifa vafot etganidan keyin Hijoz ahli bu kişiyi Abdullah ibn Zübeyr'e bayat kıyan halife deyip. Hicaz yurdu. Lekin kısa koyamız bir yerde tarihte köpçülüğümüzde malum bugünden ki halife bunlarca karşımını Haccac diye yubaradı. Haccac bu kişi ahırı Abdullah ibn Zübeyr'de halifeliğine barham beradı şu yerde. Isyançı Katarı bunlarca barham beradı. Bu da işi arzu ümit kılıp oturgan Baytullah'da Rukun-ül Yamani'den sel uzağrağda, az yine narrağda bu kişi vafat etdi. Haccac o'sha mincinik bilen bulardı, top bilen urgenden ki, o'sha devaldı, tayyide basılı bu kişi o'sha yerde vafat etdi. Kıska kılıp aytganimizde tarih. Mus'ab ibn Zübeyr, rahmetullahi aleyhi hem uzun arzularga yetib, Kufa, Basra tomonlarga, o'sha akasi Abdullah Hicaz'ga bayat qilinganda bu kişinin Basra Kufa yurtlariga o'zidan vali qilib tayinlagan. Lekin Basra Kufa ahli isyon qilgandan keyin akasini hokimiyatini himoya qilaman deb bu kishi ham vafot etgan. O'ldirilgan to'g'ri. Abdulmalik ibn Marwan rahmatullohi alayhi otasi Marwan ibn Hakamdan keyin orzusiga yetib bütün mu'minlarga xalifa qilib bu kishi bayat qilingan. O'zlari aytgandek dunyoni yarmiga bu kişi sultan bo'lganlar, hakim bo'lganlar. Bularda törtüncüsü Urvat ibn Zübeyr, bugünkü sohbetimizin kahramanı. Bu kişi ham arzularına yettiler. Allah Teala bu kişiye köp ilim, ma'rifat ata etti. Sahabe-i kiramlarda eteklerini tutup, ularda talimlerini alıp, köp ilimge egedar buldular. Ali ibn Abu Talib, Abdurrahman ibn Af, Zayd ibn Sabit, Ubay, Abayub al-Ansari, Usama ibn Zayd, Said ibn Zayd, Abu Hurayra, Abdullah ibn Abbas, Nu'man ibn Bashir kabi sahabalardan hadisler rivayet qilishlikka musharraf bo'ldilar.
o'zlarini xolasi bo'lgan Ummul Mu'minin Oisha roziyallohu anhodan ham ko'p foydalandilar. Oisha onamizdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida ko'plab hadislarni rivoyat qilishlikka musharraf bo'ldilar. Urvat ibn Zubayr rahmatullohi alayhi bu kishini nasablari juda bir ajoyib, ya'ni har tomondan bir sharaf bu kishiniki, faqatgina faxr. Otalari aytib o'tganimizdek Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni havorisi deb tanilgan sahobiy. İslam'da birinci olup kılıç yalan koçlayan pahlamanlarımızdan cennetke başarat kılıngan aşarayı mübaşşaranı birileri otalar. Zübeyir ibn Avvam raziyallahu anh. Onaları Asma bint Abu Bakr raziyallahu anh. Abu Bakr raziyallahu anh'unu kızları. Şunun için bayağı Ayşe anamızı halası deyip aytib ettik. Asma zatın nitaqayn deyip tanılgan mana siyrette. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr bilen hicrette g'orda turganlarida yashirinib bir necha kun mobaynida yashirib kechasi tunda Rasulullohga va otasiga oziq-ovqat yetkazib turib bergan ayol. Shuning uchun zotin nitoqayn deb tanilgan. Onasi tomonidan bobosi, demak, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xalifasi, g'ordagi do'stlari hamrohi. Otasi tomonidan buvisi, katta buvisi Sofiya bint Abdulmuttolib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ammalari bo'ladi. Xolalari aytib o'tganimizdek Oisha roziyallohu anha, ya'ni har tomondan bu kishining siyratlari sharaf va nasab. Shu bilan birgalikda bu nasl nasabdagi sharaf va obro'ga qo'shimcha Alloh taolo bu insonni hayotlarida ilm bilan, amal bilan ham siyladi Alloh taolo. Urva ibn Zubayr rahmatullohi alayhi ham olim, ham obid inson edilar. Kalomullohga oshno bo'lgan inson edilar. Bu kishi rivoyat qilinishicha kunduzi har kuni Qur'onni 4dan 1ini Qur'onga mushafga qarab turib o'qir ekanlar. Kechqurun shu kunduzi mushafga qarab o'qigan 4dan 1ini namozda, qiyomda turib yoddan namozga o'tkizar ekanlar. Umrlari mobaynida biron marta shu ishni qoldirmagan ekanlar. Illo bir marotaba qoldirgan ekan. Buni suhbatimiz asnosida qachon bo'lganligini o'qib o'tamiz, tanishib o'tamiz. Urva ibn Zubayrdan rivoyat qilingan bir ajoyib rivoyatlardan biri, bir kishini yengil namoz o'qiyotganini ko'rib oldiga chaqiribdilar-da. Va inim, nahotki Parvardigorning huzurida so'raydigan narsangiz bo'lmasa, buncha tez tugatib qo'ydi. Deydi, bir so'raydigan narsangiz, bir umidingiz yo'qmi bu dunyodan, oxiratdan? Allohga qasamki, men Robbimdan namozda hamma narsani so'rayman. Hattoki taomimga tuzni ham so'rayman degan ekanlar. Darslarimizda, juma namozlarimizda bu rivoyatni aytib o'tgan edik. Alloh taolodan hammani so'rashlik, hamma narsani so'rashlik bayonida bu kishining shu so'zlarini rivoyatini aytib o'tgandik. Bizdan oldingilar Alloh taolodan namozlarida hamma narsani, hattoki bu kishi aytayotganlaridek taomimga tuzni ham so'rayman degan ekanlar. Urva ibn Zubayr rahmatullohi alayhi sahih inson bo'lganlar. Alloh tabaraka va taolo bergan moli dunyodan behisob infoq qiladigan saxovatpesha, qo'li ochiq zot bo'lganlar. Bu kishini Madinani chetida bir bog'i bo'lgan ekan. Xurmozori bo'lgan ekan. Madinadagi eng katta va eng hosildor bog'lardan bo'lgan ekan. Yilni boshidan bog'ini urar ekan bu kishi. Hech narsani kirgizmasdan, hayvon kirmasligi uchun, odam kirmasligi uchun ko'p dehqonlar qatori bu kishi ham bog'ini urab qo'yar ekanlar. Lekin boshqalardan farqli o'laroq mevarasa pishib yetilganda hamma to'suqda ovarar ekanlar bu kishi. O'tgan ketgan yeb olganicha olib qolganini bu kishi sotib bozorga olib chiqib sotar ekanlar. Hamma pishgan paytda qo'raydi-da endi hosilni. Hayvondan, insondan, lekin bu kishi ayni hosil pishganda olib tashlar ekanlar to'suqlarni hammasini. Xohlagan kirar ekan, xohlaganicha yer ekan, xohlagancha ko'tarib ketar ekan.
odamlardan oshganini, mu'minlardan oshganini bu kishi bozorga olib chiqib sotib sotar ekanlar. Bu bu kishini o'ta sahovat pesha, qo'li ochiq bo'lganligiga bir yorqin misol. Bu hayot sinovsiz, imtihonsiz bo'lmaganidek, Alloh tabaraka va taolo bu kishini hayotda qattiq sinovlar bilan sinadi. Yillarning birida xalifa bu kishini o'zini huzuriga mehmonga chaqirdi. Damashqqa, poytaxtga bu kishi o'g'illarini eng kattasini oldi o'zi bilan hamroh qildi. İzzat ikromda juda bir hurmatini, e'tiborini o'rniga qo'yib, xalifa bu kishini mehmon qildilar. Qasrdagi podshohning qarorgohidagi eng sara otlarni tomosha qilgani kirganda o'g'lini bitta ot tepib, yiqitib deb salab qo'ydi. Shu yerda jon berdi katta o'g'li. O'g'lini dafn qilib, qabrini tuprog'i qurimasdan turib, tabib bu kishida katta bir qattiq bir kasalni oshkor qildi. Ya'ni tekshirib, bu kishining oyog'iga qorason kasal yetgan. Tobora tepaga chiqib, qorason avj olib ketgan edi. Shunda bu kishiga tabib oyog'ini kesib yubormasdan, kesib yuborishdan boshqa iloji yo'q ekanligini aytib, og'riq sezmaslik uchun ozgina ba'zi bir chop o'lanlardan tayinlangan dorini berdi, malhamni berdi. Og'riq og'rodi, pasaytiradi. Bu kishi ichmadilar, bosh tortdilar. Lahzaga bo'lsa ham es-hushimni yo'qotishlikni xohlamayman. To'rtta odam kelib, to'rt tomonidan bu kishi oyoq-qo'lini ushlamoqchi bo'lganida, uni ham rad qildilar. Ya'ni ehtiyoji yo'q. Men o'zim sabr-bardosh bilan turaman. Hattoki tabib arra bilan suyaklarini bu kishini kesib aralayotgan paytda ham bu kishi oh voh demagan ekanlar. Tillaridan faqatgina takbir tushmagan ekan. La ilaha illalloh shahodat bilan takbir tushmadi. Hattoki oyoq kesilgandan keyin, ya'ni tepa tomondan kesildi oyog'i. Qaynab turgan yoqqa solindi. Chunki qadimda endi shu kabi to'xtatilgan kesilgan jarohatlarni qo'l oyog'i. Shunda ham bu kishi ohdod dodvoy somadlar, ohlamadilar. Biroq hushidan ketdilar. Bir kun hushidan ketgan ekan. Mana shu kunda bu kishini Qur'ondan nasibasi o'sha kuni qolib ketgan ekan, qazo bo'lgan ekan. Suhbatimizda aytdik, 4dan 1ni kunduzi mushafda o'qir ekanlar, kechqurun shu 4dan 1ini yoddan namozga o'tkazar ekan. Shu kuni faqatgina o'sha nasibalari qolgan ekan. Boshqa balog'atga yetgandan keyin umrini oxirigacha biron kun Qur'ondan shu virdini bu kishi qoldirmagan ekanlar, qarang. Urva ibn Zubayr rahmatullohi alayhi Madinaga kelganda o'zini kutib turgan peshvoz chiqayotgan ahliga aytgan gaplarini qarang. Alloh taologa hamd va sanoni aytib aytgan ekanlarki, Alloh taolo menga 4ta o'g'il berdi. U 4ta o'g'il bilan siyladi. 3tasini qoldirib, bittasini oldi. Alloh taolo menga 4 muchal berdi sog'. Bittasini oldi, 4tasini qoldirdi. Qarang, Allohim, mendan ozginasini olib, ko'pini menga qoldirdi. Shunga shukr, deb ahliga birinchi bo'lib o'zlari tasalli berdilar. Alloh taolo menga bir marta musibat berib, mubtalo etgan bo'lsa, ko'p marotaba meni xursand qilgan deb Alloh taologa hamdlar aytdi. Alloh taoloning qazosi qadariga ne'matini qadrlashlikni qarang. Aytmoqqa oson bir inson oyog'i kesilishligi, farzandi vafot etishligi, lekin bu kishi Alloh taoloning boshqa bergan ne'matlariga taqqoslab shu so'zlarda haqiqatda insonga Alloh taolo umrida 1-2 marotaba qattiq musibat bersa, bu 1-2 marta xolos. Lekin ko'plab martalab son-sanoqsiz Alloh taolo bandasini siylaydi. Xursandchilik beradi, yengilchilik beradi. Bu 1-2 marotaba berilgan musibat umr mobaynida son-sanoqsiz berilgan ne'matni oldida aslida zikr etishlikka ham arzimas o'z aslida. Madinaga kelib, yo'ri birodarlari bu kishiga tasalli berarkan
rivoyat qilingan Urvaga aytilgan eng tasalli ta'ziya so'zlarida chiroyligi Ibrohim ibn Muhammad ibn Talha degan do'stlari chiroyli ta'ziya bildirgan ekan. Aytgan ekanlarki, xursandchilik xabarini oling ey Abu Abdulloh. A'zolaringizdan, muchallaringizdan biri sizdan oldinroq jannatga kiradigan bo'pti. Farzandlaringizdan biri oldinroq jannatga borib, sizni kutib oladigan bo'lishibdi. Bu xursandchilik deb chiroyli ta'ziya bildirgan ekan. Allah Teala sizden agam bosa yan farzantı, bir müçenle. Lekin Allah Teala sizi uziyizi bizge trik kaldırıp verdi. Sizi ilmiyizi, hikmetini Allah Teala bizge kaldırdı deyip çirali taziyeler, taziye izhar eti bu kişinin köyünüge teselli vergeni. Urva ibn Zübeyir rahmetullahi aleyhi uzak ömür kördüler. 71 yıl ömür kördüler. Ömürlerini ahırda hem kündüzleri saim bo'lib vafot etgan ekanlar. Rivoyat qilinishicha oxirgi kuni vafot etar kuni og'irlashib qolganda ahli kelib og'iz ochib yuborishlikni tavsiya qilishgan ekan. Ya'ni suv ichib og'iz ochishlik. Lekin bu insonda aytgan javoblarini qarang. Men og'zimni jannatda Kavsar suvi bilan ochishni xohlayman degan ekan. Va shu kuni ham can taslim qilar chog'ida ham og'zini ochmasdan ro'zador holda vafot etgan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo o'tgan solih salaflarimiz qatori bu kishini ham rahmat ilohiyasiga olgan bo'lsin. Bizlarga ham bu kabi zotlarni siyratlarini o'qib, o'rganib, o'zimizga yaxshi xulosalarni chiqarib, ibrat olib, ularni hayotidan Sirat-ı müstakimde bir devam buluşluğunu, taat, ibadette devamı buluşluğunu Allah-u Teala nasibu ruzi eyleyen olsun. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İtibarlar için rahmet.